Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Mana nihoyat tarvuz qovunlar g'arq pishgan davrga ham yetib keldik. Ko'pchilik kechki ovqatdan so'ng desert sifatida tarvuz iste'mol qilishni xush ko'radi, chunki tarvuzning betakror mazasi hech kimni befarq qoldirmaydi. Amerikalik olimlar tomonidan olib borilgan qator tadqiqotlar natijasida aniqlanishicha, tarvuz tarkibidagi sitrulin moddasi inson organizmiga tushgach, metabolizm jarayonini faollashtirib, argininga aylanadi va qon tomirlarini ajoyib tarzda kengaytiradi. Shu tariqa erkaklik quvvatini yaxshigina oshiradi. Shunday ekan, farzandli bo'lish istagidagi erkaklar kechki ovqatdan so'ng tarvuz iste'mol qilishi juda foydalidir. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.